For this life in the fucking cage. Yeah, this shit's about to blow. Got my bass down low and I'm going with the flow. Yeah, this shit's about to blow. Got my bass down low. Assalomu alaykum, hurmatli choynakning qopqog'i kanalining muxlislari. Toshkentning Paxtakor futbol maydonida va uning atrofida bo'layotgan eng yirik avtofestival Motorfest UZ'ga xush kelibsiz. Motorfest UZ'da eng qimmat avtomobillarni mana bunday maxsus panjara ortiga hech kim ushlab tashlamasligi uchun alohida joylashtirib qo'yishgan. Shu sababdan ularni sizlarga yaqinroqdan tanishtirish uchun mana bu yerga tashrif buyurdik va obzorimizni aynan ulardan boshlamoqdamiz. Lekin obzorimizning asosiy eksponati bor, u ham bo'lsin. Butun O'zbekiston ahliga birinchi marta eksklyuziv taqdim etilayotgan Nexia, ya'ni Restart jamoasining avtomobili, lekin boshlanishi eng qimmat avtomobillardan. Ko'pchiligingiz Instagram sahifalarida ko'p ko'rgan va kuzatib borgan BMW M3 avtomobili bugun mana eksponat tarzida taqdim etilgan va avtomobil juda ham go'zal ko'rinishga ega. O'zi umuman deyarli hech qaysi avtomobilni alohida obzor qilib o'tirmaymiz, balki sizlarga birma-bir bir chekkadan o'tib ketib ko'rsatishga harakat qilamiz. Keyingi eksponatimiz esa Nissan GT-R 35. Menimcha eng ko'p xohlangan, eng ko'p kutilgan va eng ko'p kuzatib boriladigan avtomobillardan biri. Ushbu avtomobil qora rangda bo'lgan va uni mana endi 024 Custom studiyasida mana bunday jigarrang plyonkaga o'rashdi va karbon vstavkalar bilan jihozlashdi va menimcha GTR 35 umuman o'zgacha ko'rinishga ega bo'ldi. Keyingi eksponatimiz Mercedes-Benz E-Class va ushbu avtomobilni siz ko'rishingiz mumkin Brabus obvesida. Ya'ni bu qalbaki Xitoyning Brabus obvesi emas. Mening eshitishim bo'yicha ushbu avtomobil to'liqligicha haqiqiy Brabusdan, Germaniyadan yaratilgan obvesga o'rab chiqilgan va ko'rayotganingizda avtomobil umuman o'zgacha ko'rinishga ega. Do'stlar, men bunaqa qadimgi Ferrari O'zbekistonda mavjud deb o'ylamagan edim. Menga hozir podskazka qilishdi, 328-chi model deyishyapti Ferrari'ni. Juda ham kompakt, juda ham chiroyli avtomobil. Men bu yerdan ko'rishim bo'yicha mexanik boshqaruvdagi uzatmalar qutisi va avtomobilning tashqi ko'rinishi eski bo'lsa ham juda ham chiroyli. Nima deydilar, baho beringlar. Do'stlar, Mercedes-Benz AMG GT 2-door, ya'ni kupe kuzovidagi avtomobil. Agar Instagram sahifamizni kuzatib boradigan bo'lsangiz, men sizlarga maslahat beraman kuzatib borish. Ushbu avtomobilga to'liq obzorimiz bor. Uning sohibi Qozog'istonlik Zair degan akamizning avtomobili. Ushbu avtomobilga oq avtomobilga shunaqa rang berish uchun unga 3 qavat plyonka yopishtirilgan. 3 qavat plyonkadan ana keyin mana shunaqa perlamutrovi effektli tashqi ko'rinish tashkil topgan. Avtomobilning texnik tafsilotlari va hokazolarni siz Instagram sahifamizdagi obzor orqali to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Biz vaqtimizni bu narsaga ketkazib o'tirmaymiz, lekin avtomobilning o'zgachaligi bu fakt. Do'stlar, eng oxirgi modifikatsiyadagi 991. Agar qaysi avtomobilni egasi bo'lishni xohlardingiz deganingizda, albatta mana orzu garajimda 991-chi Porsche bo'lishi shart bo'lgan bo'lardi. Sababi bir vaqtning o'zida ham trekka chiqishga qodir bo'lgan, ham shaharda komfort bilan harakatlanish imkonini beradigan avtomobil menimcha faqat 991 Porsche. Undan oladigan hissiyotlarni boshqa hech qaysi avtomobildan ola olmasligingiz aniq. Lekin yangi modifikatsiyadagi, yangi generatsiyadagi Porsche'ning tashqi ko'rinishi umuman o'zgacha. Do'stlar, 991 ning oxirgi modifikatsiyasining yonida qariya turibdi, lekin qariya yangi generatsiyaga nisbatan xunukroq yoki jozibasi kamroq deb aytish juda ham qiyin. Ko'ring, eski generatsiyadagi avtomobil ham juda ham o'ziga tortadi va kim ham ushbu avtomobilning egasi bo'lishni istamasdi. Uning qaysi kuzovdagi ekanligini esa sizdan kommentariyalarda kutib qolaman.
yana bir yapon shedevri. Xuddi o'sha GTR 35, lekin stage 2 da. Demak, avtomobil juda ham baquvvat va juda ham jarangdor ovozga ega. Ushbu avtomobilni Instagram sahifamizning endi boshlanayotgan davrlarida ko'chada to'xtatib gop stop obzor qilgan edik. Agar o'sha obzorni ko'rganlar bo'lsa, videoga like bosib ketishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa davom etamiz. Do'stlar, Motorfest uzda Orient Motors showroom yap-yangi Toyota Land Cruiser 300 avtomobilini taqdim etgan. Agar ushbu avtomobilga obzor bo'lsin desangiz, kommentariylarga tushing va TLC 300 ga obzor degan kommentariyni topib, unga like bosishni unutmang. Agar likelar soni 500 tadan oshadigan bo'lsa, albatta bu avtomobilga Dilshod akamdan o'g'irlatib ketib bo'lsa ham, albatta obzor olamiz. Do'stlar, O'zbekistonda hozircha birinchi, yaqindagina kirib kelgan va yagona Mazda RX-7 haqiqiy RX-7 rotorda va ruchkada, mexanikada. Avtomobilni salonini ham albatta sizlarga ko'rsatamiz, taqdim etamiz, lekin hozir emas. Hozir tashqi ko'rinishi o'zidan bahra olib turishimiz o'zi yetarli chat sababi. Avtomobil Sanjar akamga kelgan, 024 Customs'da albatta bunga to'liq obzor olamiz. Va'dalar ko'payib ketyapti bilaman, lekin asta-sekinlik bilan hammasiga erishamiz. Do'stlar, avtofestival atmosferasi juda ham a'lo darajada. Bu lekin bizani asosiy maqsadimiz ishtirokdan mana bu avtomobil Restart jamoasini loyihasi Nexi 2 avtomobilini sizlarga ko'rsatish edi. Lekin bunga shoshmaymiz. Sababi bu avtomobilga alohida obzor olamiz. Hozircha tashqi ko'rinishi va salonni shunchaki ko'rishingiz mumkin. Biz sizlarga loyiha davomida materiallar yig'ib borib qilingan ishlarni boshidan oxirigacha tavsiflab beruvchi video tayyorlaymiz. Agar bugun sizlarga yoritib bergan materiallarimiz qiziq bo'lsa, ko'rsatgan avtomobillarimiz qiziq bo'lgan bo'lsa, albatta bosib, kommentariyda fikrlarni qoldirib, eng a'lo fikrlarni hammasini e'tiborga olishga harakat qilamiz. Sizlar bilan keyingi qiziqarli va foydali videolarda, mana mana shunaqa avtofestivallarda va ko'rgazmalarda ko'rishguncha xayrlashib qolamiz. Xayr do'stlar, salomat bo'ling.